Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Node.js ga bag'ishlangan darslarimizni 3-chi bo'limini boshlaymiz. Ushbu bo'lim NPM yoki Node Package Manager haqida. Bugungi darsimizda NPM o'zi nima ekanligi va nima uchun ishlatilishi haqida o'rganamiz. NPM deganda odatda ikkita narsa tushuniladi. Birinchisi bu NPM paketlar bilan CMDda ishlovchi dastur. Uning yordamida biz Node dasturimizga repozitoriyadan har xil NPM paketlarni o'rnatishimiz mumkin. Ikkinchi narsa bu NPM ni repozitoriyasi. Hozirgi kunda dasturimizga qo'shmoqchi bo'lgan deyarli har qanday xususiyat uchun o'sha NPM repozitoriyada bepul tayyor paketni topish mumkin. npmjs.com npm ni veb-sayti. Xohlagan odam o'zini npm modulini qurib, uni mana shu repozitoriyaga joylashi mumkin. Endi mana shu npm repozitoriyada joylashgan npm paketlarni ham npm degan cmdda ishlovchi buyruq orqali o'rnatiladi. Keling, konsolni ochamiz. Va birinchi buyrug'imiz npm chiziqcha v bo'ladi. Ushbu buyruq yordamida kompyuterimizda o'rnatilgan npm ni versiyani aniqlab olamiz. Ushbu npm dasturi node ni kompyuterga o'rnatganimizda u bilan birga o'rnatiladi. Demak, mening kompyuterimda npm ni versiyasi 6.9.0 ekan. Endi xuddi shunga o'xshab node chiziqcha v deb yozadigan bo'lsak, bu bizga hozirgi node ni versiyasini ko'rsatadi. Demak, npm va node boshqa-boshqa dasturlar ekan. V kaliti o'sha dasturni versiyasini bilib olish uchun ishlatiladi. Ba'zi vaqtlarda npm ni maxsus versiyasini o'rnatish talab etiladi. Npm paketni o'rnatishlik uchun i kaliti ishlatiladi. Demak, npm deb yozib i qo'yiladi. Undan keyin qaysi paketni o'rnatmoqchi ekanligimiz yoziladi. Bizning holatda npm ni o'zini qandaydir versiyasini o'rnatmoqchimiz, shuning uchun npm deb yozamiz va kichikcha qo'yib npm ni aynan qaysi versiyasini o'rnatmoqchi ekanimiz yoziladi. 6.4.1 masalan. Undan keyin -g kaltin ham qo'yib qo'yishimiz kerak. Bu degani global degani. Mana shu buyruqni bersak, kompyuterimizda npm ni 6.4.1 versiyasi o'rnatib qo'yiladi. Mana sizlar bilan npm haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Keyingi darsimizda qanday qilib yangi node loyihasini boshlashlik haqida o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.